Haykallar nima uchun muhim? Har doim biror haykalga qarab turib, hech o'zingizga savol berganmisiz? Haykal qo'yishga arzigulik ish bo'lganmi? Haykallar tarixga qo'shilgan hissaning e'tirofi bo'lib, tarixni taqdim etadi. Ammo tarix ko'pincha muzaffarlar tomonidan yozilgan va tarixning merosi bugunga kelib savol ostiga olinishi mumkin. Haykallar oq tanlilarning ustunligini yodga solishi mumkin. Zulm o'tkazgani uchun haykal qo'yilgan bo'lishi mumkin. Qul savdogarini sharaflab qo'yilgan haykal bo'lishi mumkin. Zulm ko'rganlar haykalini ham ko'rish mumkin. Haykal yozuvlari egasi nima bilan shug'ullanganini aytib tursa-da, ular naqadar dahshat ramzi ekanini qancha odam anglab yetadi. Tarix unutilmasligi kerak ekan, hamma liderlar ham haykalga loyiq ko'rilmasligi kerak. U liderlar o'z zamonasining odamlari bo'lgan bo'lsalar ham.